Sifati normal. Bu ham kichiroq o'rtacha sigirlardan 9 million so'm hozirda savdosi bo'lib. 2 oylik bug'iz 15 million so'm aytilyapti. Galland sigirimiz bo'yi 1.60 bor mana. Buni 20 million deyapsiz. 20 million aytilyapti. Nechinchi bolasi? 2-chi bolasi. Suti nechta bor ekan? 15 ta suti bor. Xo'sh do'stlar, keyingi videomiz sog'in sigirlar bo'ladi. Sog'in sigirlarni so'ragan obunachilar uchun chatga bitta video qilamiz, nasib bo'lsa. Ey, qanchaga sotildi aka? Qancha ketdi? Qo'lni aylantirib ko'rishyapti. Hozir buni ham syomkasini qilamiz, obzorlarni. Chotga mana bu sog'in sigirlarni zo'rlari kelib turibdi. Yuqoridan ko'rib turibmiz. Kanalda yangilar albatta obuna bo'lasizlar. Videolarga like bosishni unutmaysiz do'stlar. Bugungi video syomka qilayotgan joy Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Zangmol bozoridan syomkamizni qilyapmiz. Bugun ham odam ko'p. Keyingi 3-chi videomiz boqma buqachalar bo'ladi. Bobo Nazar morbozni ham syomka qildik. Kobra o'ynatuvchi boboni. Uni ham ko'rib qo'yasizlar. Videolarga like bosishni unutmaysiz do'stlar. Savollarni kommentariyaga yozasiz. Xudo xohlasa ko'ramiz. Agar bugun kechga prami efir qilishimiz mumkin. Har yakshanba qilayotgan edik. Endi xudo xohlasa bugun qilishimiz mumkin. Agar ertaga ish bilan chiqib ketsak agar. Xo'sh, videolarni boshladik biz. Yaxshilab o'rnashib olingizlar. Assalomu alaykum. Aka, qancha bo'lyapti sigir? 20 million deyapsiz. 20 million aytilyapti. Nechinchi bolasi? 2-chi bolasi. 2-chi bolasi. Suti nechta bor ekan? 15 ta suti bor. 20 million aytilyapti. Savdosi qancha bo'lib qoldi? 15 million so'm savdosi bo'lib qopti mana shu sigirimizda mana. Ko'rib turgansiz, bolasi ham chotki ekan, ala paroda sigir, badanlari normal, 15 ta suti bor. Telefon raqam beramizmi yo'qmi? Ayting akajon. 99lik 774 32 41. Qayerda sigiri? Sherobodni sigiri mana. Kimga ma'qul kelsa agar, mana shu raqamlarga murojaat qilasizlar. Uchqun Jumayev. Uchqun Jumayev fermasidan ekan mana. Ko'p mollarni syomka qilamiz. Bu ham shu sigirlarni sheriga. Izi ko'p aka. Mana orqa tomonlardan ham ko'rsam, izi ko'p sigirlarni. Izi ko'p mana bemol telefon qilasizlar, oldingi sigirlarni ham syomkasini nomerlarini qoldirganmiz. Mana ke 15 ta sutiga javob. Yeb ichishiga, sog'ligiga garantiyasi bor mana. 0277 nomeri kelib mana sigirni olib ketasizlar. Xo'sh, keyingi Galland sigirni boshladik. Gallandmi? Qancha aytilyapti? 15 o'zi faqat. Qisirmi? Bug'iz necha oylik? 2 oylik bug'iz 15 million so'm aytilyapti. Galland sigirimiz bo'yi 1.60 bor mana. Tomonlardan ham ko'rsatamiz sigirni. Savdosi qancha bo'lib qoldi? 10 million so'm. Mana bo'ylarini ko'rib turibsiz. 10 million so'm hozirda savdosi bo'lib qopti. Qancha bo'lsa sotiladi? 12, 11 dan baland bo'lsa. Telefon raqam beramizmi? Endi sigiringiz agar sotilmasa, qiziqqanlar telefon qiladi. Aka, bir kunga 100 kishi bilan muloqot qilamiz endi. Ha. Izi bormi yana? Izi yo'q bitta. 100 kishi bilan bir kunga muloqot qilaman. 100 kishi. Bu sizga bir sigir uchun telefon qiladi, menga 100 xil narsa uchun telefon qiladi. Aka, mayli, telefon raqam berilmaydi. Sigir bozorda o'zida sotilsa sotiladi, sotilmasa qayer sigiri? Angor qizil yulduzniki qiziqqanlar ko'raverasizlar. 11 million so'm bo'lyapti. Nechinchi bolasi ekan? 3-chi bolasi. Suti nechta bor? 8 litr suti bor. 8 litr suti bor mana do'stlar. Sog'ligiga, yemishiga garantiya. Sigirimiz mana bo'ylari ham normal, kichikroq ro'zg'orlar uchun normal sigir kerak deganlar mana bemalol murojaat qilsa bo'ladi. Savdolar qanday bo'lyapti? Qancha aytilyapti? Savdo 14 deyapti. 14 deyapti. Savdo bo'lib qoldimi? 11 million. 11 million so'm bugun. Adashmasam Zang mol bozorida sog'in sigirlar narxlari ancha jonlanibdi. 11 million so'm. Telefon raqam beramizmi? 97lik. 97lik 845 845 1814. 1814. Qayerda sigiri? Yangobod. Ey, Yangobod Center o'zimizda ekan sigir. Yangobod Centerda sigiri mana. Yashang.
Keyingi sigir o'tamiz. Xo'sh, keyingi sigirimiz 3-chi bolasi, 2 malga 6 ta suti bor. Sog'ligiga javob. Qayer sigir aka? Qiziriqli sigir ekan. Narxi qancha bo'lyapti? 9 million savdosi. Aytilish qancha? 11 million so'm aytilyapti. Savdosi 9 million so'm bo'lib qopti mana. 6 litr suti bor Umid Rashidov kanali. Cheka turamiz. Yuraveramiz. Tak mana sigirimiz holati normal. Bu ham kichiroq o'rtacha sigirlardan 9 million so'm hozirda savdosi bo'lib, anchagina sog'in sigir narxlari ko'tarilibdi do'stlar. Xo'sh, keyingi sigirimiz 4-chi bolasi, bir kunga 2 malga 8 litr suti bor. Narxlariga kelsak, narxi aytilishi qancha bo'lyapti? 10 million, savdosi 9 million. Mana 10 million so'm aytilayotgan ekan, savdosi 9 million bo'lib qopdi sigirimizda. Mana yoshi ham endi unchalik katta emas, 4 ta tug'gan deb aytishyapti. Orqa tomonlardan ham ko'rsatamiz sigirni. Normal sigirimiz. Bolasi urg'ochimi? Urg'och ekan, bolasi juda zo'r. Chotki semirgan, bolasini badani yaxshi. Suti qaymoqi yaxshi sigirlarda, bolasi ham mana shu normal yaxshi o'zgaradigan bo'ladi do'stlar. Ala qancha bo'lyapti aka? 97 gacha nechinchi bolasi? 3-chi bolasi suti nechta bor? 10 litr bir kunda suti bor. 3-chi bolasi aytilishi qancha? 12 aytilyapti, 9 million 700 gacha savdosi bo'lib qopti. Mana bolasi urg'ochi ekan. Urg'ochi? Nechi kunlik? 4 kunlik bolasi mana simental sunaymi? Sunay simental mana bashara. Sigir telefon raqam beriladimi? Ayting aka. 91lik 966 00 71 qayerda sigiri? Sherabot 8-chi savqoz yeb ichishi sog'ligiga garantiya. Hamma tomonlama bor. Izi bormi yo bir o'zimi? Izi ham topiladi agar kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar, izi ham bor do'stlar. Kanalga like bosishni, kommentariy yozishni va obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Yashang tamoqiga qarasa. Xo'sh, keyingi sigirimizni boshladik. 3-chi bolasi, ha? 3-chi bolasi bir kunda 2 malda 12-13 litr suti bor deb aytishyapti akalarimiz. Sog'ligi joyida, sigir normal sigirlardan, badani ham yaxshi. Narxlar qanday bo'lyapti? 12-1200 ga berma. Aytishchi? 12. 12, 11-700 ga berma. 11-200. 200. 11-200 ga berilmadi mana sigirimizni orqa tomonlardan ham ko'rsangiz. Buzog'i urg'ochimi? Mana buzoqchasi urg'ochi nechi kunlik? 3 kunlik. 3 kunlik buzoqchasi mana ko'rayotgan bo'lsangiz. Mana sigirimizni orqa tomonlardan ham ko'rsangiz, sigirimiz normal. Bu tomondan quyosh chiqadi har doim. Shuning uchun bir tomondan sog' bo'ling aka. Rahmat. Bir tomondan syomka qilishga majbur bo'lyapmiz do'stlar. Xo'sh, bunisi ham sizdan, keyingisi. Uni ham syom qilay, keyin telefon raqamini aytamiz. Bunisi nechinchi bolasi ekan? Bunisi 4-chi bolasi. 4-chi bolasi. Bu yaroqdan olamiz. 4-chi bolasi suti 6-5 bir kunda. Bir marta. Ha, bir martaga. Bu ham bir kunga 12-10 litr, 13 litrgacha suti bor ekan. Tomog'iga qarasa, bu qanday bo'lyapti? 11 aytilyapti. Savdosi 8 million 700 bo'lib qopti bunisi. Bolasi urg'ochimi? Urg'ochi ekan bolasi, mana ko'rib turgansiz. Yebishi sog'ligiga garantiya. Qayerda sigirlari? Sherabot. Sherabot 17-niki. Akalarning sigiri. Telefon raqamini aytamiz endi. 99lik 547 42 96 Sherabot 18, ha? 18 17 Sherabot 17 ni sigirlari mana. Bemalol murojaat qilasizlar. Sog'ligi yebichiga garantiya deb aytishyapti. Xo'sh, bolasi kattaroq sigirlardan ko'rsatamiz. Bolasi 5 oylik bo'lgan, urg'ochimi? Tak. Hozir bolasi 5 oylik urg'ochi, mana ko'rib turganmisiz, onasicha bo'lib qolgan pashta, qornida yana 3 oylik, ha? 3 oylik bug'iz. Bu birinchi qornidagi ikkinchi bolasi. Xo'sh, bu sigirimiz nechta suti bor edi? Hozir sog'ayapsizmi? 8-10 litr. 8-10 litr bir kunga beradi. Mana bu tomon orqa tomonlardan ham ko'rsatamiz. Bahosi qancha bo'lyapti bularda? 11.5. Savdosi? Ha, savdosi aytilishi qancha? 11.5 million savdosi bo'lyapti, berilmayapti. Endi nasib bo'lsa 11.5 dan baland bo'lsa sotiladi, ha? Qayerda sigiri?
Angordi sigir telefon raqam beramizmi? Telefon raqam berilmaydi, bozorda o'zida sotiladi. Mana orqa tomonlardan ham sigirni ko'rsatib o'tib ketamiz. Tez-tez syomka qilyapmiz. Ko'rib olishga ulguramiz. Videolarni oxirigacha ko'rasiz. Va xulosani oxirida kommentariyada yozib qoldiring. Hech bo'lmaganga kanalga omad deb kommentariya yozib qoldiring do'stlar va videolarga like bosishni unutmaysiz. Tezroq syomka qilamiz. Sog'in sigirlar juda ko'p so'rashgan. Hozir bo'g'izlari, it tanalarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka kal sigir nechinchi bolasi? Hozir. Hozir bir mo'l.